Aka, kamerangiz oling, ustalarimizni ishiga bir baho berasizda. Bugungi kunda zamon talabiga to'liq javob beradigan mebellardan mana shunaqa bir chiroyli dizayn yaratganmiz. Bular chok-chokini yopilishini qarang. Bay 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 bay. Ustalarimizni navbatdagi ishini ko'rgan kelganmiz. Judayam chiroyli. Hattoki sport bilan shug'ullanadiganlar uchun turniklari ham bor, mana, mana. Tortasizda nima qilaverasiz. Hazillashib ham bu kiyim iladigan joyi chiroyli qilib chiqarib qo'yiladi. Ustalarimiz ishiga baho beraverasizlar. Bizda mebellarda turli xillari sifatli qilib yasaladi. Misol uchun, oshxona uchun, bolalar xonasi uchun, yotoqxona uchun, ofis va korxonalar uchun. Xullas, barcha turdagi mebellarni ustalarimiz sifatli va tez, arzon narxlarda bitirib berishadi. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Oltiariq tumani markazidan Oxunbobo bo'lib yurganingizda, svetofordan o'tganingizdan keyin Ideal mebellar ustaxonasi. Biz sizga xizmat qilishdan mamnunmiz.